Biznesde tizim kaçan payda bo'ladi. Agar tizimli biznes qilishni orzu qilsangiz, tizim yaratmoqchimiz, sistema yarataman desangiz, qachonki siz biznesde subyektiv faktor yo'qota olgan kuningiz biznesde tizim yarata olgan bo'lasiz. Misol uchun mashina yaratdingiz, mashinani endi siz shopiri bo'lishingiz mumkin. Siz ishingiz to'g'ri, nima manzilga shopirlik, ya'ni haydovchilik guvohnomangiz bo'lishi kerak. Yo'l harakat qoidalarini bilsangiz, keyin manzilga olib borasiz. O'sha tizim yaratdi. Mashina bu tizim. Biznes egasi u shopir hisoblanadi. Ko'pchilik o'ylaydi, zavisimiz biznes rahbariga bo'lmasagina bo'ladi deydi. Ya'ni biznes rahbari ketmasa ishlayapti, ketgandan keyin ishlayotgan bo'lsa tizimni bo'ylaydi. U faqat biznes rahbariga ma'lum bir muddatdagina u narsa ko'r, lekin kompaniyaning ichida har qanday xodimga zavisimiz paydo bo'lsa, unda tizimlashmaydi.